6,5 ming ekan mashg'ulot etdi. 2010 yilda yilda. 4 mingdan tushib beriladi. 3,5 ga berib yuboriladi. Gaz qo'yilgan, konditsioner, gidravlik, xullas, ABS tormoz. Mana saka diskasini ko'ringlar, mana saka diska 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Yaxshi, abzusovkalar xub bo'lgan ekan ana. 1200 dan tushib berilar ekan, 3,5 qildim endi bu yog'ini davom ettiraverasizlar o'zlar. Mana 12,000 probek. 2013 yilda ishlab chiqarilgan bu mokri asfalt. Mana yili 2013. Aka, nech bildingiz pulini? 1,5 ming beriladi. Qolgani bank orqali uzib yuboriladi. Mana do'stlarimizdan inomarka so'raganlar uchun inomarka. Bo'ladigan 8 mi? Ha, xo'p, bo'ladigan narx 8 deyapti. Hali bozor narx chiqargan bunga. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Vodiy media kanalidan yana sizlar bilan Mahmudjon. Bugun mana Farg'ona avtomobil bozorini sizlar so'ragan avtomobillarni, ya'ni qo'limdan kelgancha chiqardim. Sizlardan iltimos, shu videolarimiz ma'qul kelsa like tugmasini bosishni unutmang. Bugun albatta kechga yaqin Andijon avtomobil bozorini ham sizlarni e'tiboringizga havola etamiz. Shamsiddin hozir Andijon avtomobil bozorida. Sizlarga u videomiz ham manzur keladigan umiddamiz. Bizdan yiroqlashmang, Vodiy media kanaliga obuna bo'ling. Bizni poddesh yaqib turgan do'stlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlardan juda ham xursandmiz. Sizlardan faqatgina bitta iltimosimiz bor. Shu faqatgina like tugmasini bossangiz bo'ldi. Sizlar so'ragan avtomobillarni albatta qo'limdan kelgancha chiqarishga harakat qilaman. Cobalt so'ragan do'stlarimiz uchun mana Cobalt yana mokri asfalt svetda. Buni yili 2013 yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya. Gaz qo'yilgan, konditsioner, gidravlik, xullas, ABS tormoz bor. Balonlari yaxshi. Aka, kirasi qatida bordingiz? Mashq qanotni ichiga o'tmagan. Mashq qanotni o'zida? O'zi bunga perxod degan. Ha, endi o'tgan bo'lishi mumkin, ozgina eshigiga. Xo'p, mana shu qanotni o'zida yengil kraskasi bor ekan. Buningga ozgina o'tgan bo'lishi mumkin. Endi ustiga ko'rsatib olinadi. Xo'p. Chihollar qilib qo'yilgan, polig radnoy polig rezinka deb qo'yilgan ekan. Probegimiz 238 ming probeg. Yaxshi, magnitofon radnoy. Bu tomonlarda yo'q ekan kraska aka, orqa tomonlarda. Xo'p, faqat o'sha oldi bitta kirillarni o'zida kraska bor ekan. Bu tomonlarda kraskasi yo'q. Pulini nech bildingiz? 7,5. Kami bor. Variantlar ham bormi? Variant. Qanchagacha qilib berasiz variant? 2 oygacha variant. 2 oygacha variant qilib berasiz. Oldindan qancha beramiz, hech bo'lmaganda? Kelishadi. Kelishiladi? Ha, bo'ldi. Pulga qarab kelishilar ekan undan og'i. 2 oygacha variant qilib beriladi. Pulga qarab kelishilar. Siz qancha pulingiz bo'lsa. Aka, nomeringizni aytib olasiz? Telefon nomeringiz nechilik? 90 lik 581 1175. Xo'p, mana shu raqamga chiqib olasizlar. Olasizlar, yangisi ham bor ekan bu akamizda. 2020 yil. 2020 nech pulga bo'ladigan narxi? 10300 ga bo'ladigan narxi berib olasa, mana bu 2020 yil Cobalt mashina akamizdan ekan bu ham. Buni 10300 ga berib olar ekan. Mana shu raqamlarga ikkosiga ham xullas mana shu raqamga chiqib olasizlar. 2020, xullas hamma yo'g'i toza benzin bu mashina. Cobalt so'raganlar uchun Cobaltimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiyasi necha aka? 2 mi? 2-chi pozitsiya. Xo'p. Kraska bormi yo'qmi? Toza. Toza? Umuman kraskasi yo'q ekan Cobaltda. Yaxshi. Balonlar yaxshi, zimniy balondan ekan. Qani, ovozni sal pasaytirib turing-chi. Ha, bo'ldi. Xo'p, probegimiz qancha bo'ldi ekan? 168 ming probeg bo'pti. Magnitofonlar radnoy magnitofon, chihol poliklar. Xo'p, poliklar qo'yilgan ekan, chihol o'zi radnoy chiholi. Injektormi metan? Injektor. Ha, injektor. 4-chi pakalini injektorli gaz. Xo'p. Kraska bundan yo'q dedingiz. Variantda bormi yo'qmi? Yantam qo'yamiz. Qilib olasiz. Puli qancha? 8300 dan ozgina tushib beramiz. 8300. Ozgina kami bor. Orqa gapni tushunasizmikan? 8300 dan ozgina tushib beriladi, deyapti. Ko'ramiz hozir. Xo'p, so'rab ko'ramiz endi. Metan, yangi temir zapaskalar bor. Zapaskalar, balonni kluch, hamma narsasi. Hamma narsasi bor. Aka, 8 dan tushunmaysizmi bo'ladigan narx? Bo'ladigan 8 mi? Ha, xo'p, bo'ladigan narx 8 deyapti. Hali bozor narx chiqargan bunga? Yo'q. Ertamanda, xo'p.
Variant qancha qilib berasiz aka? 6. 6 toygacha variant qilib beraverasiz. Xo'p, oldindan qancha beradi kamida sizga? Yana 4000 bo'lsa yaxshi. 4000 bersa, keyin qolgani 6 oy mobaynida uzib borilaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz nechilik? 91lik. 680 30 12. Xo'p. Generalni beraverasizlar menga? Beriladi, xo'p. Bu Cobalt'imizdan 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan, gaz qo'yilgan. Pozitsiyasi 2 mi bu aka yo 1 mi? 1. Birinchi pozitsiya ekan, ha? Xo'p. Kraskati. Kraskaning qanot uchida bor, ikkala qanot uchida. Qanot uchida. Qanot uchida kraska bor? Qanot uchida. Orqa qanot uchida ekan. Biz kichkina-kichkinadan 2 ta detalli kraskasi bor, oz-ozdan. Balonlarning holati yaxshi. Chihol poliklar bo'lgan. Probeg 254000 probeg bo'libdi. Magnitofonlar odnoy. Biz gazlar qo'yilgan dedik. Holati yaxshi. 2 ta detalda ozgina-ozginadan kraskasi bor ekan lekin. Mana temir metan. Hop. Ishda tiniq. Zapaskalari bor-a? Buni qancha aka? Aka 72 tushib beradi. 7200 kami bor-a? 7200dan tushib beradi. Ha, 7200 narxi o'ylab turgan. 7000 dan ham tushiramizmi shunday? Bo'ldi. Naqd bo'lsa tushib o'tib beradi. Bo'ldi. Pul naqd bo'lsa 7000 dan ham ozgina o'tib berilar ekan. Gap yo'q mana. Ozgina-ozgina strashni emas klassikasi ham. Normal holatda. Xo'p, variantcha ekan. Naqd variant. Bir 5000 puli bolalarga variant ham qilib beraveramiz. 5000 bo'lsa oldindan ham keyin variantni beraveradi. Xo'p, qanchagacha bir 2-3 oyga qilib beraveradi? 2-3 oyga qilib beraveramiz. Bo'ldi. Xo'p, telefon nomeri nechilik? 91lik. 91lik. 699 699 0959 0959. Xo'p. Lasetti so'ragan do'stimiz uchun Lasetti 2013 yilda ishlab chiqarilgan bu mokri asfalt. Mana yili 2013. Xullas mashinaga hali gazam tushgan yo'q ekan, qirilgan joyi ham, xullas umuman kraskasi yo'q ekan mashinaning. 20 ming bergan. Konditsionerlari bor, gaz tushgan yo'q hali. Toza kraskasi buni. Toza. Balonlari yaxshi holati, sakadiska deb turgan, pozitsiya 1 mi bu? 1, 1. Birinchi pozitsiya. Chihol poliklarigacha radnoy. Probek 20 ming yurib qolas, 20641 km. Magnitofon Captiva'nikimi bu? Xullas magnitofon olishgan ekan. Yaxshi, qani? Zapaskalar shuki yo'q. Yaxshi. Xo'p, puli qancha ekan buni? 9600 ham beramiz. 9600 kami bor-a? Variant qilib beraverasizlarmi? Yo'q, variant. Faqat naqd-a? Variant yo'q, faqat naqd ekan, lekin mashina xullas yangi mashina. Hamma yo'g'i radnoy turib turgan. Bitta qo'shimcha jihozlardan magnitofon qo'yilibdi. Kraskalar ham toza, pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Variant yo'q deyapti. 9600 dan kami bor. Qancha qilishdi? Aka, qancha bermadingiz buni? 9000 ga beraveramizmi? Qo'shiladimi? Xo'p, telefon nomeringizni aytib oling, nechilik? 90. 90lik kodi bilan? 232. 4007. Qayerda ki mashina? Tashladim. Tashladim mashinasi. Generalni beraverasizlar-a? Beriladi. Xo'p. Ikkita qilib yapmiz mana Lasetti. Necha bo'lsa ikkita chiqarib bering degan do'stimiz uchun. Bu Lasettimiz gazlar qo'yilgan ekan. Hop, 18 motor, yili aka yili necha yil bo'ladi? 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. 18 motor. Men balonni yaqinda qo'yadigan bo'lib qoldi lekin. Xo'p. Kraskachi. 3 ta detalda petnosi bor. Strashni kraska yo'q, ha? 3 ta detalda petnosi bor ekan, strashni kraska yo'q. Xo'p. Poliklar qo'yilgan, chihol radnoy. Probeg qancha bo'ldi degan hozir probeg ko'rinadi. Probeg ko'rsatmayaptimi aka? Probegini, probeg. 400. 400 ming. 400 ming probeg. Xo'p, yaxshi. 3 ta detalda petnosi bor deydi. Zimniy balondan ekan balonlari. Mana temir metan. Zapaskasi. Zapaskalar bormi ekan?
Zapaska bor. Xo'p. Qaysi kanal ekanmi? Vodiy Media aka. Xo'p. Puli qancha aka? 6.5 ming. 6.5 ming? Kami bormi? Beraman. 6.5 ming ekan mana shu lasetni. 2010 dedik-a yilni. 3 yilda petnosi bor, 2010 yilda ishlab chiqarilgan. 400 ming pravey bo'libdi. 6.5 ming nasr bo'lyapti. Kami bor ekan. 6 mingga beraverasmi aka? 6 mingga bo'lmaydimi? Bermadingiz 6 mingga. Xo'p, telefon nomeringizni aytib oling. 90. 90lik 632. 632. 42 42. Xo'p, variant chega. Naqd faqat-a? Xo'p. Jentramiz mana bu varianti bor jentra ekan. Avtomobil kompaniyasidan variantga berilar ekan bu. Xo'p, balonlari yaxshi, sakadiski ekan, pozitsiyasi 3-chi pozitsiya. Yukli mana. Salonlar ham radnoy. Islom aka, yili necha edi buni? 19. 19 ekan yili. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, yaxshi. Keyin ash cho'ko ham beriladi deyapti, hozir uni ham ko'rsataman. Ulasi yangi holatda turibdi ekanda bu. Deyarli 20 ga yaqin 20 qanaqa bo'lsa o'shanday holatda turibdi ekan mana probega. 3000 yuribdi-da. 3000 yurgan ekan xolos. Yaxshi. Toza ekan kraskalar. Soya puli nechta? 6 oynasiga beramiz. 16.5 ming. 6 oygacha uzib yuboriladi. Oldin qancha to'laydi birinchi? Yo'q, farqi yo'q. 2000, 3000 deb 6 oygacha bersa ham bo'ldi. 6 oygacha beraverasiz ekan. Qanchadan ko'ylang ko'tarsa, lekin 6 oygacha 16.5 ming. 16.5 ming beriladi avtomobil kompaniyasidan. Mana shu hozir raqamlarimizni aytib o'tamiz. Keyin mana shu cho'koyami? Buni yili ham 19 mi? 19, 8 ming yurgan. 8 ming yurgan. Buni qancha puli? Naqd pulga 14 ming. Naqd pulga 14 ming. Buni ham variant qilib beraveramiz o'sha 6 oygacha. Qancha beriladi 6 oygacha? 17 ming atrofida. 17 ming atrofida beriladi. 6 oygacha qanchadan bersa, uzib borsa bo'ldi xolosa. Mana shu hozir 2 ojentra ham mana buni 8 ming yurgan. Bunisi 3 ming yurgan ekan. Ikkovi ham 6 oygacha 16.5 mingga berilar ekan bu. 6 oygacha bunisi ham 6 oygacha 17 mingga berilar ekan. Xullas endi gaplashib kelishib ko'raverasizlar. 14 mingga naqdga berilar ekan bu. Endi bunisini naqdini bilmayman endi naqdi. Xullas bu ham o'sha 14 ming atrofida bo'lsa kerak. Telefon raqamlarimiz 93lik kod bilan 982 59 19. Mana shu raqamlarga bemalol chiqib aloqa qilishlaring mumkin. Avtomobilda mana Gentramiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan toza injektorli gazlari bilan ekan bu. Mana balonlarining holati yaxshi holatda turibdi. Yuki bor, avtomat karobkadik. Chexol poliklari ham radnoy holatda ekan mana. 56 ming probeg bo'libdi. Yaxshi. Yili necha ekan? 18 ekan aka. Puli qancha ekan? Puli 13 ming deyishyapti. Kami bor ekan. Hop, buni bo'ladigan narxi 12700 ga berilar ekan. Hozir 13 ming narx urilyapti bozorda, 12700 ga beramiz deyishdi. Endi gaplashib ko'rasizlar, tushib berishlari ham mumkin. Mana injektorli ham temir injektorli metaldan ekan. Kraskasi toza dedik, pozitsiyasi 3-chi pozitsiya. Holati yaxshi. 12700 ga berilar ekan bu. Telefon nomerimiz 982 59 19. 93lik kodi bilan bu. Orqasini ham bir ko'rsatib qo'ya. Orqasini ham ko'rib qo'yasizlar bir orqalarini. Mana metan temir, zapaskalarchi. Zapaskalari yangi. Zapaskalar deyarli tushga yo'qon. Mana shu aytib o'tilgan raqamga chiqib ko'rasizlar ekan mana. Gentra so'raganlar uchun Gentra cho'ko svetda. 2019mi bu? 18. 2018-yilda ishlab chiqarilgan benzinda yurgan mashina ekan bu. Gaz qo'yilmadi hali. Kraska ham toza bo'lsa kerak hamda. Kapotda bor. Kapotda bormi ozgina? Kapotda o'zida ozgina kraskasi bor ekan. Mana saka diskasini ko'ringlar mana saka diska. Balonlarni holati yaxshi. Pozitsiyasi 2 ka bu? 2 mi? Yo, yevromi bu?
Qaysasi to'r? Ye? Bir. Birinchi pozitsiya, chixol, chixollardan boshqa joydan qilib belgilangan ekan. Okay, yaxshimisiz? Chachamasdan. Mexanika korobkasi 43 ming probek bo'libdi. Yaxshi, hech qancha yurmayapti-ku. Pulni qancha deyapsiz ekan? 1800. 1800? 10000ga berib olasizmi? Narx bo'lsa? Kelishlar. Xo'p. 1800dan shu beramiz. 1800 chi beriladi? 10000 qilib beriladi, lekin gaplashib ko'rasiz o'rtoqlar. Faqat benzinda yurgan mashina. Zapaskalar tushki yo'q. Kapotda betida kraskasi bor dedik. Yaxshi. Bo'ldi. Telefon nomerini aytib oling aka. 90274. 90lik kodi bilan 274. 5170. 5170. Xo'p. Varianti yo'qmi aka? Naqd? Naqd. Xo'p. Lekin 1800 dan normal holatda tushib berilar ekan mana. Bunga generalni beraverasa? Bo'ldi. Mana bizni turamiz. Pozitsiyasi 3-chi pozitsiya ekan bu. Xo'p. Faralari ham mupalladan qo'yilgan ekan-da. Mana saka diska. Balonlarning holati yangi ekan balonlari ham. 3-chi pozitsiya mejigar pulti bor. Mana luki bor. Yopa ekan-a. Tanirovka qilingan ekan orqalar mana. Tanirovkaga ruxsatnomasi. Ha, ruxsatnomasi bor-a? Tanirovkaga ruxsatnomasi bor. 2019 dedingiz. 1 million qanchalikdan? 19. 19 toza. Toza. Hop, metan bor? Yo'q. Benzin. Hop, puli qancha? 15 mingdan tushib beramiz. 15 ming kam bor. 2019 toza navorotlar bor ekan. Faralar, keyin tanirovkaga ruxsatnomasi bor, faqat benzinda yurgan avtomobil bu. Pozitsiyasi 3-chi pozitsiya. Variant yo'qmi aka? Faqat naqdmi bu? Naqd. Xo'p. O'sha meniki. Telefon nomer 90lik kod bilan 561 29 29 aka. Mana shu raqamga chaqirsa faqat naqdga beriladi deyapti. Variant yo'q ekan, lekin normal holatda so'rasizlar, tushib berishadi. Mana do'stlarimizdan Inamarka so'raganlar uchun Inamarka Toyota Corolla nechinchi yilda ishlab chiqarilgan bu aka? 2007. Buni ochadigan qaysi tomon degan endi? Yo, men to'g'risi o'zimizga bu pastda ekan-da buniki, ha? Xo'p, 2012 dedingizmi? 7. 2007. ABS tormoz bor ekan buni, mana ABS tormoz, konditsionerlar bor. Motor 1.6 mi aka bu? Nechi? 1.8 abion. 1.6 ga abion 1.8, ha? Yoqilg'i, benzin, ha? Benzin. Benzinda yurgan mashina. Yaxshi. Saka diska. Balonlarning holati yaxshi holatda. Kraska bormi yo'qmi aka? Toza. Toza, gap yo'q. Avtomat ekan-a bu? Mana ashkalar ham mana sariq svetdan xullas, kulrang sariq desa ham bo'laveradi. Xullas mashinaning holati ideal holatda ekan. Mana avtomat korobka, chixol poliklari ham radnoy holatda rezinga tashlab qo'yilgan ekan. Probek, xo'p. 106 ming aka probek? 106 ming probek bu. Yaxshi, zo'r. Xo'p, kalit o'zida pulti bor ekan-da buni. Kalit o'zida ochib yopar ekan mana. Yaxshi. Bunda hali abagirva sizningdalar bormi aka? Bunda bo'lmaydimi? Bunda bo'lmaydimi? Orqasini ham bir ko'rsak bo'ladimi? 2000 bundan tepasida chiqqanlar, ha? 2009 dan kelganlar. 2009 dan tepalarida. Yaxshi. Mana orqa tomonlari. Germetikalari ham mana joy-joyida turibdi ekan. Zapaska balonlar bor, holati yaxshi holatda zapaska balonlar ham. Yangi turibdi ekan zapaskalar ham. Yaxshi. Xo'p, endi pulini so'raylikchi. Puli qancha ekan aka? 8.5 ming kami bor-a? Variantchi? Yo, variantda naqd. Faqat naqdga 8.5 mingdan tushib beriladi. Undan kami? 8 dan kami yo'qmi bola? Xo'p. Akan chatelin naqdga bo'lsa 7.5 ming beramiz. Bo'ladigan narxi 7.5 ming. Bo'ldi. Faqat naqdga 7.5 ming berib olgan mana shu Toyota Corolla. Kraskalar toza avtomat korobka. Benzinda yurgan mashina 100 mingdan o'tib xolos qilib bergan. Xo'p, aka telefon nomeringizni aytib olasiz endi. Nechchilik? 93-lik. 647. 6776. Generalni beraverasizmi bunga? Generalni beramiz. Qilib beraveradi. Xo'p. Biz territoriya bo'lsa Farg'ona. Farg'ona viloyat bo'yicha, ha? Xo'p. Spark sug'urlar uchun Spark. Xo'p, nechinchi yil bu aka? 13. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Yaxshi, Abdusovkalar xo'p bergan ekan mana.
Yetmosi bor mana kichkinagina mana shu. Ha. Mana shu tuzda, krilida ham bormi? Mana bitta betnon, uchida betnon bor. Uchida betnon. Xo'p. Strashnik raskiy yo'q ekanda? Yo'q, hozir. Yangi yuzga motordan metan qo'yilgan. Besh kondisionerami? Yo'q, kondisioner bormi? Kondisionermi? Kondisioner bor ekan. Xo'p. Balonlar to'rtta yangi. Balonlar yangi holatda. Xo'p. Saka diskada yurgan ekan mana. Pozitsiyasi 2 mi bu? Aha. 2-chi pozitsiya. Chihol polilar bo'lgan. O'zingizning nomingizda? Chihol polilar qilib bergan ekan, o'zlarining nomlarida ekan. Probek 131 ming probek. Ana birkasini ham ko'rsatib qo'yaylik, 13-yilda ishlab chiqarilgan. Nega o'zingizniki bo'lsa, generalni beraverasiz menga? Aha. Generalni davrasiz berilaveradi. Istagan holatida. Metan. Zapaskalari bor-a? Zapaskasi bor ekan. Xo'p, bu tomonlarda strashnik kraska yo'q, undan petnosi ham yo'q bu tomonda. Yo'q, yo'q, orqada. Yaxshi. Buni qancha deyapsiz? Buni 6 kami bor deyapsiz. 6 ming kami bor. Xo'p, realni 5 ham. Bo'ladigan-ya? Undan kami yo'qmi? Bo'ladigan yozasizlar. Bo'ladigan 5 ham. Bo'ladigan narxi 5.5 ekan, undan kami yo'q ekan, lekin endi bu yog'ini o'zlaringiz so'rab ko'raverasizlar. Hozir 6 ming bozordan narx so'ralyapti, 5.5 mingga berib yuborishar ekan bo'ladigan narxi. Undan ham bir 200 tushunasizmi? Yo'q, aka. Bo'ladigan deb bo'ladi, hali. Bo'ldi, ha, xo'p. Telefon nomerini aytaveraverasiz, aka, bo'lmasa nechchilik? 90. 90li? 409. 409? 99, 19. 99, 19. O'zingiz minib yurgan mashinami axir bu? Aha. Xo'p. Xo'p, mana bu Spark'imiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. Saka diski, balonlari yaxshi, kraskasi toza deyishdi. Mana 11. Xo'p, pozitsiyasi 3-chi pozitsiya. Polilar qilib qo'yilgan ekan, chihol radnoy chihol. 204 ming probek. Kraska yo'q bu mana? 5-chi pozitsiya so'rashyapti. Ola metan, zapaskalar bor. Xo'p, bu airbagni o'chirib qo'yadigan bu. Nima? Puli qancha? 5.5 mingdan tushib beramiz. Kami bor-a? Variantdan qilib beraverasiz. Xo'p. 5.5 ming kami bor, variantdan qilib beriladi. Kraskasi toza, 3-chi pozitsiya, 204 ming probek bo'libdi. Holati xullas ideal holatda. Polilar qilib qo'yilgan, chihol radnoy holatda turibdi ekan. Telefon nomerimiz 98575. 575 98lik kodi bilan 94 41. 5 ga beraverasizmi aka, naqd bo'lsa? Beraveramiz. Beraveraveradi, gap yo'q. Xo'p. Bu ular baqirish yo'q. Spark so'raganlar uchun Sparkimiz Ravonda chiqqan ekan, Ravon emblemada. Radnoy Ravonmi bu ishqilib? Yo, bufer qo'yilganmi ekan? Ha, bo'ldi bo'ldi. Rol boshqa qo'yilgan ekan o'zi. Chevrolet roli ekan, endi bu keyin qo'yilgan. Probek 58 ming probek bo'libdi. 4-chi pozitsiya avtomat korobka ekan. Pioneer original magnitofon qo'yilgan. Yaxshi. Xo'p, mana birkasi 2018-yil. Toza kraska? Bilmayman. Ha, bilmaysizmi? Toza bo'lsa kerak, tozaga o'xshayapti bu. Toza. Toza. 7600 kami bor, 70-70. ABS tormoz, konditsioner. Gaz qo'yilmagan, faqat benzinda yurgan mashina ekan. Gaz tushib qolganda hali bunga? Ochib ko'rasiz. Xo'p, balonlarni holati qanaqa ekan? Balonlarni holati ham deyarli yangi holatda turibdi balonlar ham. O, magnitofon kolonka, original kolonkalar qo'yilgan. Yaxshi. Zapaskalar qanaqa ekan endi? Zapaskalarda tushga yo'q ekan zapaskalari. Yaxshi. Pulini nechi pul deyapsizlar buni? 7600dan tushib beramiz. 7600 kami bor-a? Variant ham bor. Bor, varianti bor. Varianti bor ekan. Xo'p, 6oygachami deyishdi xullas buni. Hozir 7600 naqdga. 7 mingga naqdga beraverasizlarmi? Naqdga. Kelishamiz, kelishamiz. Kelishilar. Xo'p, qo'shimcha jihozlarda aytib o'tdik, Pioneer magnitofonlar rol qo'yilgan ekan. Ha, hali gaz tushgan yo'q. 2018-yilda ishlab chiqarilgan toza 4-chi pozitsiya Spark. Tefpasport 19 mi ekan?
Техпаспорт 19. Хоп. Телефон номерлер нечиде? Дарез номерлер айтып алайын. 91 ли? 680. 30-12. Ha, 30-12. Хоп. Mana yana bitta best. Do'stimiz so'ragani uchun bu ham 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kapot bilan nariga tomon, kapot qanot kraska. Ikkita detal kraska bo'lyapti hozircha. Boshqa joyda yo'q-a? Yo'q. Balonlar, yaxshi. Chihol bor, poligradnoy. $283,000 probek. Yaxshi. Orqa ochiqmi aka, yopiqmi o'zi? Ochiq. Ochiq-a? Mana ekan. Necha yil bo'ldi? Zapaskalar bor ekan, zapaskalar tishlari yangi turibdi. Mana metan. $2,200 dedingizmi? Kami bor-a? Kami bor. Aka qancha beramiz? 3000 beramizmi? Yo'q. 4000 dollarda beramiz. 4000 dollar yo'lida-ya? Variant yo'q dedingiz-a, faqat naqd. 4200 dan tushib berilar ekan, 3.5 qildim endi bu yog'ini davom ettiraverasizlar o'zlaringiz bilan oladigan odamlar. 4200 dan tushib berilar ekan, ikkita detallar kraskasi bor, qolgan joylarda kraskasi yo'q. Xo'p, telefon nomerini aytib o'ray aka. 93-li. 93-li? 731. 731. 65-60. 65-60. Xo'p. Best so'ragan do'stlarimiz uchun Matiz Best so'ragan do'stimiz bor ekan. Talablarga binoan Matiz Best. Nechinchi yilda aka bu? 2012-yilda ishlab chiqarilgan Sakadiski. Balonlarning holati yaxshi. H9. Xo'p. Ashib keladi ranglari ham, talpidan rangi ham boshqacharoq ekan buniki. Probek qancha bo'ldi ekan? 258 000 probek bo'pti. Ashib magnitofon o'zining radnoy magnitofoni. Ну, чехол полиграф, я обратно я кем. Бо. Ашкаларды бояп берген мекен булар? Ашкаларды бояп берген екен де. Мана метан, кондиционер, гидравлика, һәм нәрсәсе бар. Масла вас отқымайды дияпсә? Яу. Краскачы екен. Краскасы Orqa nimada pitnoy baholab qo'ygan. Orqa kirilodami? Orqa kirilodami? Mo'lda endi fyuridan pastda. Ha, mo'l, ha, bo'l. Bir qarichgina pitnos bor ekan bu mashinani. Xo'p, orqasini ham bir ko'raylik-chi. Xo'p. Stoplar o'zi yangi ipska, zapaskalari bor, metan bor dedi. Keyin mana shu ana shuni pastida kriloda mana shu yerda ekan dedi. Demak, petnosi mana shu joyda petno bor degandek qilishdi. Xullas, balonlari yangi ekan, 4 ta balon. Aka, puli qancha? 1 metan. Aha, metanni ko'rsatdim. Mana shu yerdami petnosi? Ha, shu joyda petnosi bor. 4200 dan o'tib beramiz. 4200 kami bor-a? 2012-yil mana 4200 narx so'rayapti ekan o'rtoqlar. 4200 dan tushib beringlar. Necha pulga bermadingiz aka buni? Narx qilishdimi? Xo'p. Variantchi? Yo'q, variant yo'q. Naqd. Xo'p. Telefon nomeringiz nechchilik? 90-lik kodi bilan 784 72-75. 72-75. Naqd bo'lsa qancha beramiz aka? So'rayveradi. So'rayveradi, bemalol. Xo'p. Bo'ldi aka. Matiz so'raganlar uchun ana Matiz. Necha yil aka bular? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Pult qo'yilgan ekan-da? Pulti bor. Xo'p. Metan bor ekan. H9 konditsioner. Yaxshi. Gidalga konditsioneri bor edan bu. Xo'p. Balonlari yangi holatda turibdi ekan balonlar mana. Balonlar holati yaxshi. Mana pulti bor dedik. Qo'shimcha jihozlardan. Xo'p, chexollar bo'lgan ekan, poligradnoy poligi. Probegimiz 130 000 probeg bo'pti. Magnitofon bor. Xo'p. Konditsionerlarni ko'rsatdim aka. Kraska bormi aka yo'qmi? Kraska qanot kapotda shunday bor. Ha, oldi qanot bilan kapotda. Yaxshi, mana metan. Zapaska zapaska yo'qmi-da? Zapaskasi. Qo'yib beraverasiz zapaska, ha? Kelishilgan holatda. Xo'p. Hozircha kraskasi mana shu nariga qanot. Ha, kapot bilan bu qanotda kraska bor.
Qolgan joylarda yo'q, ha? Puli nech pul? Puli 3800 ga berib olamiz. 3800 kami bor, ha? Berib olamiz 3800. Ha, shunday kamaytirib beriladi. Kamaytirib beriladi. Xo'p. Variantcha aka? Yo'q, variant. Naqd, faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 97-li 630 54-59 54-59 Agar bir 3000 bersa, bir 800-ni o'zaro kelishsa bo'ladimi? Yo'q. Bir ikki oygacha harakat qilinadi. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, bu matizimiz nechinchi yil ekan bu? 9. 2009-yil. Euro variant ekanda bu. Euro variant. Простой variant Euro. Euro простой ekan. Xo'p, gidravlikasiz, bez konditsioner. Kraska bormi-ki yo'qmi? Kraska bor. Qayerda bor? Bir tomon. Bir tomon, nariga tomon. Kirillikdan nariga kirillagacha? Xo'p. Yon tomonda, xullas shu tomonda kraskasi bor. Balonlarni holati yaxshi. Xo'p, mana shu kirillar ikkala eshi orqa kirillogacha kraskasi bor ekan. Chihol bo'liklari bo'lgan, простой variant dedik. Probegimiz 120 000 probeg bo'lyapti ekan. Yaxshi, magnitofon raddi, magnitofon. Aha. Qanday qilib qo'ygansiz? Motor rasot yo'qmi? Avtor rasot? Ha, pul qancha? Endi 4000 so'rayapmiz. Kami bor, ha? Ha. Variantchi? Variant yo'q. Faqat naq. 3000 bersa, 1-2 oyda nima 1000 ni berishgacha aka? Faqat naqding. Xo'p, faqat naqd ekan. Mashina qatdiki o'zi? Rishton. Rishton mashinasi. Xo'p, nechinchi yil bu? 9. Qancha deyapsizmi? 4000 so'rayapti. Telefon nomeringizni aytaverasiz, aka, nechchi yil? 94. 94 lik? 90 lik kodi bilan 291 7737. 7737-da? Xo'p. Nexi 2 mis. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. Stalnoydan oqib yuborilganmi? Ha, oqib yuborilgan. Ha, buni birinchidan. Birinchi kraskasi stalnoy svetda bo'lgan bu Nexia'ning 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Motor xatoiga javob. Javob. Bo'ldi. Suv stramblor motor, gaz qo'yilgan. Polni shumka qilingan bu. Shumka qilingan, xo'p. Polni kraska bo'lgan, polni shumka bo'lgan stalnoydan. Hamma yog'i shumka bo'lgan. Xo'p. Balonlar, xo'p, normal holatda ekan buni baloni. Chihol poliklar bo'lgan. Yaxshi. Legenzlar roli qo'yilgan ekan. Keyin probeg qancha bo'lgan? Kalit. Probeg qancha? Probegi 220 ming. 220 ming? Qaytarilgan yo'q, javob qaytarilmagan. Ha, bo'ldi. 220 ming probeg ekan. O'zini yurgani deyapti. Yaxshi. Mana shu joylar lekin yaxshi holatda turibdi mana. Zaklopkalari joyida turib ketgan. Udar bo'lganmi, bo'lmaganmi? Udar bo'lganmi, qaytadan bo'lganmi? Oldi tomondan udari bor. Oldi tomonda udar bor, ha? Ha, bu tomonda. O'ng tomonda, oldi, o'ng tomonda. Butun mana ko'ring. Ha, xo'p. Polni ichlarigacha shunga bo'lgan. Orqa tomonlar butun, ha? Eshiklar. Hamma yog'i shunga bo'lgan. Tiriq ovoz yo'q. Temir metal. Ichkilari joyida, yaxshi. Oldida udar bo'lgan ekan, olasiz. 4000, shuncha puli ham arzonroq, ha? Puli o'shang, ha. 4000 dan tushib beriladi. 4000 dan tushib beriladi. 3.5 ga beriboraveradi, baxt bo'lsa. Yo'q, 3.5 tepasida gaplashamiz. 3.5 tepasidami? Xo'p, variant. Variant bankga beraveramiz. O'zaro yo'q. O'zaro variant. 25 million bankdan pul beraveradi, qo'rqmasdan. Bo'ldi, xo'p. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 90lik. 90lik. 533. 533. 2ta 91. 91 91. Xo'p. Generalni beraverasiz. Liboy narsa. Nexi 2 suragarlar uchun Nexi 2 ni mana 2014-yilda ishlab chiqarilgani. Lux konditsioner, gidravlika, motor 1.6. Gaz tushmagan motor ekan bunga. Hali gaz tushib yo'q ekan, gaz rulni ham turibdi. Kraska yo'q ekan buni, ha? Kraskasi ishlamasi yo'q ekan. Umuman kraska yo'q. Mana podravniklar ham xullas yangi, xullas mashina yangi holatda turibdi ekan. Gaz tushmagandan keyin endi mashina xullas qiynalmagan aniq. Balonlari yangi holatda. Mejigar pulti bor ekan. Ejigar, ha? Ejigar. Xo'p, chihol poliklar ham bo'lgan ekan mana. Magnitofon, radnoy magnitofon. Mana probegi 51 ming yuribdi xolos-da bu, ha? 51. Gap yo'q. 51 ming yuribdi xolos. Shuni o'tolaychaki.
Ola zapaskalar ham. Zapaskalar tushib qo'yganlar, ha? Ho, mana germetiklar bilan orqalari ham. Xullas, mashina yaxshi holatda, yangi holatda turibdi. Pulini necha pul dedingiz aka? 6800 dan shu beramiz. 6800 nasr olyapti bundan. Tushib beriladi. O'zi bilan ham kredit o'ynaveramiz, farqi yo'q. O'zi bilan ham, o'zaro. O'zi bilan ham, ha. O'zlari bilan masalan kelishlar. Endi o'zlari bilan gapirsangiz sal nima muddat kamroq bo'ladi, ha? Endi 4 oy 5 oyga qilib beriladi. 4 oy 5 oygacha variant qilib beriladi, mana. Xo'p. Telefon nomerini aytaverasiz aka. 90lik 781 22 21. Omad bersin. Bo'ldi. Nimani? Naqdga qancha beraveramiz bu degan? Naqdga aka hozir 64 qilishyapti. 64 qilyapti. 6.5 ming bo'lib qolsa beraveramiz aka. Bo'ldi. Xo'p, 64 ga bermadingiz-a hozir? Yo'q, xo'p. Nexi 2. So'ragan do'stimiz uchun Nexi 2 miz 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. Xo'p. 1.6 5 konditsioner ekan bu. 1.6 motor gidravlika 5 konditsioner. Gaz qo'yilgan ekan. Mana yili 2014-yil. Qarasanglar ham mana shu birkasiga ham e'tibor berdi mana. Birkaga ham masalan ko'proq ishlangan mashinaga mana shu birkasi o'chib ketadi. Bu mana tinib turibdi, birkalar e'tibor. Mana padramiklar joyida. 12 ming yubolasizmi? Gaz qo'yilganmi, qo'ymaganmi? Gaz, ha, ko'rsatdim-a? 12 ming yurgan deganingizga benzin yurganmikan deb o'ylabdim. Xo'p, balonlarning holati yaxshi. Tozami? Toza. Mana pichoq suvi yo'q. Ye, salon prostoy bo'lgan ekan-da, prostoy gidravlikadan bo'lgan ekan, lyuks qilib qo'yilgan ekan mana. Hozir ikki oldini o'zi lyuks qilganini o'ziga hozir yaqin 800 ming pul ketib qolyapti. Mana 12 ming probek. Magnitofonlar radnoy. Chuqur bo'liklarigacha radnoy ekan. Aka pulini qancha deyapsiz buni? 7200 dan tushiramiz. 7200 kami bor-a, zapaskalar bor, mana temir metan. Tushki yo'q-a? Yaxshi. Variantdan qo'yaverasizmi keyin yo naqd? Yo naqd kerak. Faqat naqd. Variant iloji yo'q deng. Qancha beraveramiz aka bo'lmasa bo'lay degan narxi? 7000. 7000 dan tushmaysizmi? Xo'p. 7000 deyshati bo'lay degan narxi, endi gaplashib ko'raverasiz bu yog'ini. Telefon nomeringiz? 91. 91lik? 652. 652. 0714. 0714. Xo'p. Xo'p, nechinchi yil Nexia bor aka? 2006. 2006-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Balonlar endi boshqa qo'yadigan bo'lib qoldi, balonlar, ha? Xo'p. Chuqur poliklar bo'lgan ekan. Prostoy variant ekan-da bu. Nexia 2 ning roli qo'yilgan, 984 ming probek bo'libdi. Magnitofon bor. A, motor qo'ydingizmi? Gap yo'q. Motor bo'lgan ekan, Sons Trambler motor mana. 2006-yilda ishlab chiqarilgan, kraska metan. Metani bor ekan aka. Bez gidravlika, bez konditsioner. Prostoy variantda ishlab chiqarilgan Sons Trambler motor. Kraska qancha bor aka? Kraska 340 qo'yasiz. Oldida bor ekan aka kraska? Kraska yo'q, endi bo'lmagan. Kaput. Sepilgan ekan-da kaputga. Xo'p, 30% kraskasi bor. Pulni qancha deyasiz? Puli. 2000 tushib beriladi. 4200. Kami bor. Metan temirmi bu yoki kapronmi? 1.5 ming bersa ham bo'laveradi. Bankdan qolgan bo'laveradi. Ha, kapron ekan-a metan, ha? Xo'p, yaxshi. Bo'pti. 1.5 ming beriladi. Qolgani bank orqali uzib yuboriladi. Xo'p, naqdga 4200 deyapsiz? Ha, kami bor. Kami bor. Telefon nomeri nechilik aka? 632 40. 632 40 40 91likmi? 90lik kodi bilan. Xo'p. 4200 bo'ladigan bo'lsa, xo'p, 4000 dan tushiraveradim narxi. Xo'p. Taksi so'raganlar uchun mana Nexia birda taksisi sariq svetdagi. Xo'p, nechinchi yil bu? 2005. 2005-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p. Yaxshi. Jihoz bo'ligi bo'lgan, pulti bor ekan qo'shimcha jihozlardan 523 ming probek. Bu planshet bilan sotamiz buni? Ha? Plansheti bilan sotamizmi yo u oqoladimi bu? Hop. Birinchi rangi qanaqa bo'lgan ekan buni? Stanloy.
Stanloy svetda bo'lgan ekan, mana. Stanloy temir metan zapaskasi bor. 2005. 2005. Yaxshi. Aka, udar bor mashinada? Yo'q, qatta udar yo'q. Endi mayda juda o'sha sal bo'lsa ham, ramaga tegmaganmish qilib. Motor qanaqa? Sonsmi? Oldin ochvoringchi. Yopig'u. Yopig'u. Sonos tram bilir ekan. Hop, yaxshi. Gazlarni ko'rsatdik, gidravlik. Bu firmadan sizlar chiquradimi buni oladigan odam bo'lsa, boshqa joydan oladigan bo'lsa? Oladi shuni. Chiquradi. 3200 so'rayapsiz. Kami bor. Bor. Hop, necha pulga beraveramiz aka bo'ladigan narx? Bo'ladigan, endi oladigandan. Oladigandan. Hop. 3000 dan tushib berasizmi? Yo'q, 3000 dan tushib. 3000 dan tushib bo'ladigan 3000 ekanmi-demi ya? O'shanga yaqinroq. Hop. Telefon nomerini aytvaring. 99lik 993 31 31. Obada 2.5 ming puli bor odam bo'lsa yo 2000 2.5 ming. Uchun 1-2 oygacha nima qilib bersa bo'laveradimi? Kelishilgandan keyin 1-2 oygacha. Xo'p. Lada so'ragan do'stimiz bor ekan, talablariga binoan Lada Kalina universal deysizmi? Lada Kalina ekan. Universal deyshapti. Endi biz tushuna olmaymiz-ku. Balonlar yaxshi holatda ekan. Kraskasi cheki. Kraskalari yo'q. Yo'q. Tozami? Kraska toza ekan. Bitta joylarda. Betnomi? Ha. Bo'l yiqib qo'yilgan chexol o'zining adno chexol ekan. Karobkasi mexanika karobka, mali bu richaydan qilib qo'yilgan ekan. Probegimiz 148 ming probeg bo'libdi. Yaxshi. Magnetofon Pioneer. Hop, bularda airbag yo'q ekan-da bunda. Xo'p, yaxshi. Orqani ochay lechaki. Metan qo'yilgan ekan mana, metani bor. Zapaskasi ham bormi ekan buni? Bor. Zapaskasi bor-a? Xo'p, kalonkalari bor ekan mana. Kraskasi bitta ikkita petnosi bor dedingiz-a? Bitta ikkita joyda petnos bor ekan. Puli qancha ekan? 4200 deyapmiz. 4200. Yili necha dedik? 2009. 2009 yil 4200 narx bo'lyapti. Matiz bilan tenglangan-da, Matiz bilan tashdi. Xo'p, kami bor. Variant qilib berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqding. Xo'p. Giralni berasiz. Ha. Xo'p, telefon nomeringiz nechilik? 90li. 90li kodi bilan. 634 78 78. 78 78. Qaytib mashinasi o'zi? Quvan. Quvan aka. Xo'p. Motor nechidir? Qaray motor bu motor? Motor nimalar? 1.6 deylarmi? Ha, o'sha 1.6 motor. 1.6 motormi? Biz jayali bilmaganimiz uchun bir ko'rsatib beraylik. Nimcha tushunolmayman. Oldini ochib yuboring chaki. Ha, o'zi ochiq ekan-a. Qani ekan, oldini ochib olaylik. Ha, 1.6 shekilli, u 16 klapanmi? 16 klapan degan motor 1.6 ekan-da, mana gazlar qo'yilgan. Benzinda ham yuradi bu? Benzinda. Bo'ldi. Bu o'zini motori? Damas sug'urlar uchun Damas 2017 dedingiz-da? 2017-yil ishlab chiqarilgan toza. Toza, kraskasi yo'q. Toza ekan, umuman krask. Balonlarning holati yaxshi holatda, yumshoq balon ekan. Yumshoq balon, metali bor. Metal qo'yilgan. Chexol poliklar bo'lgan ekan-a? Xo'p, yaxshi. Zapaskalari ham bor ekan mana. Zapaskalar orqada turibdi. Zapaska yerga tushmagan hali. Yaxshi. Xo'p, 32 ming probeg bo'libdi o'rtoqla. Magnetofon. Xo'p, hamma joyi xullas. Yaxshi mashinaning kraskasi. Minsa bo'ldi ekan-da, unda hali 32 ming yurgan bo'lsa, o'z postda umuman ovozga qo'ysa kerak. Temir metan. Yaxshi. Aka, necha pul dedingiz pulini? 7200. 7200 kami bor. Yaxshi. Nima? Variantchi? Yo'q, varianti yo'q. Varianti yo'q. Naqdga 7000 dan tushamiz. Ozgina. Bo'ldi. Xo'p. Telefon nomeringiz nechilik aka? 94lik. 94lik. 505 505 04 04 00 00. Nima? Generalni beraveradimi bunga aka? Yo, bu faqat 90 ning beraman. Generalni deymiz. Generalni deysiz endi. Oformlerini qilamiz, doverenniz beramiz. Prostoy doverenniz beriladi, oddiy doverennizdan. Xo'p, yaxshi. Motor motor tomonlarda, hadoy tomonlarda rasxat yo'q, ha? Yo'q, rasxat yo'q. Bo'ldi aka. Xo'p. Qaymoq 18-yil. Mana bu damasimiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan bunisi. Bunisi ham mana qaymoqni nasib etdi. Xullas 1 yil bo'lgan ishlab chiqqan ekan. Balonlari yangi ekan buni. Probeg 21 ming probeg bo'libdi.
چهول پولی گلاری هم روز نگیه گیانه حالا چهول پولی گیانه کلنگی رو آگیم ماشنه گیانه اخشه دورت تا بلون نس یعنگی حالت تا تیمر میتان بونه کلاسی از توزه بوسی گره یکی؟ یوغا نه این بریل بگیم حالا از موز تا کلب کلر میتان قویل گیانه گیم موز کلب کلر حالا از چه میدار یعنی یکی مبرمی حالا یورت حالا از ماشنه بونه پول قنچه؟ 7.5 mingdan o'tib beramiz. 7.5 mingdan kelishtirib beriladi. Buni qancha bermadingiz aka? Yo, buni hali qilishdim. Ha, hali jazman bo'lgan yo'q-a? Xo'p, 7.5 ming kami bor. Variant? Yo'q, naqd. Bu ham naqd. Xo'p, bunisi ham naqd ekan, variantga iloji yo'q. 7.5 mingdan lekin tushib beriladi. 7 ga bo'lmaydimi aka? Yo'q, yo'q, variant. Xo'p, bo'pti, 7. Generalni beraverasiz bunga-mi? Xo'p. Ötüyle deyiz bak. Yine ayet orası yine normalizdeki. 90 netçili dediniz? 93'lik. 93'lik oldu bilen? 771, 77, 67. 971, 71, 67 dediniz mi? İsmini açık bak. 971, 971, 77, 77, 67. 67. Hop. 93'lik oldu bilen. Damaz soruyken abunatçılar için bana damazımız. Hop, yılı netçiyken 15 mi ki netçi bunu ile? 2015 yılda işlep çıkarılırken kayma oranı sebepti. Balonlar da kolatı. Yaş kolatı tuttu balonlar. Çihol poligler bugün eken. 176 bin prabek bu. Yaşı kolatı. Kolatı yıkar eken de. Salonları yaşı. Hop. Kreske var mı ki onu? Kreske oka bagajda var. Nari krilo da var. Aha. Petno mu? Yengil. Ha, orqa bagajda? Ichida o'tmagan. Ha, ichiga o'tmagan. Xo'p. Orqa bagaj bilan keyin orqa kirilovda dedingiz-a? Ha, ikkita detal ozgina-ozginadan kraskasi bor. Xo'p, mana baqa o'tib ketdi mana ko'rib turibsizlar, 20 metrlar joy-joyida. Xo'p, bu tomonlar ham yaxshi. Mo'sta ovoz yo'qmi aka? Yo'q, bor. Mo'z korobka, zadimiz. Tinch. Tinch, ha? Avtor rasot. Motor ham yaxshi, muz korobka ham tinch ekan mana. Qo'shimcha ortiqcha ovozlar yo'q. Balonlar ham 13 balon, yumshoq balon. 13 diskka balon ekan. Puli qancha ekan? 6 mingdan kelishtirib beraman. 6 ming kami bor, ha? 6 mingdan so'ralyapti ekan. Kami bor deyapti. Varianti ham bormi? Yo'q, naqd kelishamiz. Xo'p, naqd kelishsak qancha beraveramiz bo'ladigan naqdga bo'lmasa aka? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Xo'p. 6000 dedingiz hozir-a? 5.5 ga beraveramiz naqd qilsin. 56.5 ga bermay turibdi. Ha, 56.5 ga bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Xo'p. Telefon nomeringiz nechilik? 93lik. 93lik. 971. 971. 77. 77. 67. 67. Xo'p, mana shu raqamga chiqarasizlar ekan. Generalni beraverasizmi aka bunga? Xo'p. Mana bu damazimiz mana 2018 ga 19 dedik yilini. 1K 19 da 19 bosilgan 1K ga, tex pasportda 18. Kraskalar toza. Balonlarning holati yaxshi holatda. Polik bo'lgan, chihol qo'shib berilgan xolos. Chihol hozir o'zining radnoyi yechib qo'yilgan ekan, chiholni qo'shib beramiz deyapti. Probegi 65 ming probeg bo'libdi. Chihol olgan odamga shunday berib yuborlar ekan. Temir metan. Yaxshi, muz korobkalarda ovoz yo'q deyishdi. Ovoz yo'q ham muz korobkada bo'lmadi. Kraskani toza dedik. Bu lyuks degani ham lyuksa bu. Nimada? Superda. Super, ha. Ha. Xo'p, pulini necha pul dedingiz aka? 72 yechib beramiz. 72. 68 ga bermadim deyapsa. 68 ga berilmadi. 72 7200 narx so'rayapti. 62 dan 68 ga qo'shilsa berib yuborlar ekan. Xo'p, endi bu yoqqa kelishilgan holatda variantchi. Faqat naqd kelishiladi. Bank manga bo'lsa qilaveradi. Bank orqali qiladigan bo'lsak, endi unga kelishiladi. O'zi obunachilar o'zi juda yaxshi bilishadi bankni qanaqa holatligini. Bundan naqd yorganingiz ham yaxshi, xullas. Agar pulingiz yetmasa, albatta bank orqali olsangiz ham qulay bo'ladi. 3000 berasizlar. Keyin oyma-oy endi mehnatga qarab, xullas uzib boraveradi. Sekin-sekin pasayib ketaveradi belgilangan summadan. Telefon nomerini aytasiz aka? 99 lik 396 0588 0588. Hop, generalni beraverasizmi aka bunga? Beraman.
bo'ldi. Nechi pul bahoyati? Mana bu damazimiz, mana qaymoqlaringiz bu yerda. 18-inchidan bu yilmi? 18-yil 50 ming. 18-yil 50 ming yurt xolos bu. Toza kreskalar. Balonlar ham yaxshi. Xo'p, zigzagini bir ko'rsatib beraymi yana o'rtoqlar? Zigzagini. Voy, men ochmayapman uni. Yozishdi. Xo'p, magnitofonlar. Bor, probek 50 ming yurt xolos. Zigzagini ko'raylik mana. Zigzaglari, motor tomonda holati. Yaxshi, xullas, hech qanaqa yorug' qismi bor ketayotgan joy yo'q. Alatsi. Chihol poliklari bo'lgan, ashkalar ham mana jigar rangda qilingan ekanda, ashkalar polli, tom o'zini rangida turibdi tomlar. Yaxshi. Temir metal. Aka, buni nechi pul dedingiz pullar? Kecha. Bu ham o'shaga 7200dan tushib beramiz. 7000dan ham tushiramiz, ha, endi? Ha, endi tushib berish kraskasi yo'q, zapaskalar tushmagan bu yerda. Zapaskalar ham bor ekan, zapaskalar orqa. Tayyor ekan. Moslarda, motor tomonda, hadovoy tomonda hech qanaqa muammo yo'q. O'zimizda. Dokumentlar ham toza. Bo'ldi. Xo'p. Prostoy davenis beriladi bunga ham. Afarmlilar bo'ladi. Afarmlilar arzon bilan. Ha, arzon ha. Xo'p. Telefonni yana aytaverasiz, aka. Nechiligi telefoningiz? 91li. 91li 367 367 9389. 9389 ha. Mana shu raqamga chiqib qolasizlar, mana qaymoqlaringiz bitta damas bilaman deganlar. Mana shu raqamga chiqib bemalol kelishlaring mumkin. Variant yo'q ha. Naqd dedingiz ha. Faqat naqd ekan lekin. Hozirgi kunda o'zi bozor variant o'tib ketdi endi.